Assalomu alaykum muhtaram qalam muxlislari. Bugun 2018-yilning 30-avgusti Istanbul shahrining Yanikapi metro stansiyasi yonida turibmiz va meni yonimdagi mehmonim sizlarga tanish. U kishi Farhodjon, mahalladoshimiz. Shu Turkiyada Istanbulda biznes olib borayotgan faol musofir o'zbekistonlik yurtdoshlarimizdan. Farhodjon, suhbatimizga xush kelibsiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ko'rganimdan juda xursandman. Shunaqa tez-tez kelib tursangiz, xabar olib tursangiz, yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa, biz ham juda xursandmiz. Sizni ko'rganimizdan bu lavhani ko'rayotgan mahalladoshlarimiz ham xursand bo'lishadi. Biz xursandmiz ko'rishganimizdan. Ammo Turkiyada hozir hamma xabarlar ham xursandchilik xabarlari emas, afsuski. Mana lira dollarga nisbatan qadrsizlanishda davom etyapti. Kecha 1 dollar 6 lira yu 40 midi shu atrofida, hozir adashmasam 6 lira yu 70 sent yoki undan tepaga chiqib ketdi. Bu salbiy o'zgarish o'zbekistonlik muhojirlarga, bu yerda ishlayotganlarga, biznes yuritayotgan, masalan, siz kabi vatandoshlarimizga qanday ta'sir qilmoqda? Ham ularni ruhan, ham ularga o'sha yuritayotgan biznes yoki ishlariga moliyaviy nuqtai nazardan fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz, marhamat. To'g'ri aytganingizdek, dollar biroz yuqorilib ketgani uchun, ya'ni bu muhojirlarga, mehnat muhojirlarga salbiy ta'sir qilyapti. Ya'ni bu psixologik degan tomoni bor. Ruhan ham moddiy tomondan yaxshi ta'sir qilmayapti. Ya'ni ta'siri bor, men sezyapman o'sha narsani. Ko'pchilik, ya'ni biroz sovigan ishdan xohlamaydi ishlashni. O'sha pulni men boshqa joyda topaman. Kimdir aytadiki, yo'q, biroz sabr qilamiz, joyiga tushib ketadi dedi. Ya'ni ikki xil qarashlar bor. Mana shu birinchi qarashda bo'lganlar to'g'risida xabarlar chiqyapti. Jumladan BBCda ko'zim tushdi. Bir to'da kishi qayerdadir tirband ochirat navbatda turishibdi va u yerda nimaligi aniq ko'rsatilmagan-u, suratdan ko'ra olmaysiz, lekin ular go'yoki O'zbekistonga ketish uchun harakatda bo'lganlardek tasvirlangan. Sababini lirani qadrsizlanishi, o'zbeklar guruh-guruh bo'lib Turkiyadan boshqa yurtlarga ketyapti qaytib degan xabar berilgan. Bu xabar qanchalik asossiz sizni, ya'ni bir Istanbulda yashovchi mehnat muhojiri, biznesmen sifatida kuzatuvlaringiz qanday? Marhamat. Bu ya'ni biroz ko'pirtishyapti. Meni nazarimda o'shunday. Ja unaqa ta'sir ham qilgan yo'q. Biz o'sha eski mijozlarimiz o'sha haligacha bor, alhamdulillah. Ya'ni siz shaxsan buni his qilmadingiz? Ja unchalik his qilmadim. Biroz his qilish bor, ya'ni ja unaqa katta his qiladigan mijozlarda kamayishi bormi? Biroz, ya'ni ja unaqa emas. Aha. Demak, har qalay Turkiyaga kelayotganlar kamaydigan. Endi shunaqa deb aytishyapti-yu, lekin samolyotni qarasangiz, bilet topa olmaysiz. Aha. Mana masalan, men tanishlarim kelish kerak edi, bilet ola olmayapti, ya'ni bilet yo'qligidan. Aha. Aytsanglar, bu yerdagi bu, agar bu BBCga ishonadigan bo'lsak, ya'ni internetdagi ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, hamma bir yerdan ketyapti-yu, O'zbekistonda hech kim kelmayapti, ya'ni o'shanaqa degan bo'lib qolyapti, lekin voqeda unday emas. Bilet yo'q. Bilet yo'q. Bu tomon, ya'ni Istanbulga ham bilet yo'q. Istanbulga kelishga bilet yo'q. Bilmadim. Qanday to'ldirishyapti samolyotni? Qarangda, ya'ni bu muammo har qancha bo'lmasin, birinchi navbatda Turkiya va turkiyaliklar, Turkiya xalqi boshida bo'lyapti-da. Biznikilar, ya'ni inson baribir birinchi o'zini manfaatini oldiga qo'yadi. Agar bu yerda biznesning yo'llari butunlay yopilib, foyda qilish imkoni bo'lmasa, yo Ukraina, yo Rossiya, yo boshqa bir yurt, yoki O'zbekistonga borib, O'zbekistonda o'z biznesini ochishadi, yoki boshqa bir yurtga ketishadi. Ammo turklarda hammasi ham bu yerdan ketmaydi. Ko'pchilik shu yerda qolishi kerak.
Mana shu turk xalqiga nima degan bo'lardingiz? Bu mana shu sinov tarixning yaqin tarixda o'tayotgan bir iqtisodiy buhronlardan birini kuzatyapmiz-da adashmasam. Agarchi va shu buhron sababi to'g'risida ham gapirsangiz, ya'ni bu haqiqiy bir moliyaviy iqtisodiy sababi bormi yoki tashqaridan, ichkaridan boshqa bir g'arazli kimsa yoki guruhlar tomonidan bo'lyaptimi? Ikki savolga. Demak, turklarga qanday hamdardlik bildiryapsizlar yoki nima deyapsizlar qo'shnilaringiz, hamkorlaringizga va bu muammo qayerdan chiqdi o'zi? Ya'ni Erdo'g'on saylanib, hamma narsa reja bo'yicha ketayotganda nega birdan bu narsalar sodir bo'la boshladi? Marhamat. Saylovdan oldin Recep Tayyip Erdo'g'on ya'ni xalqqa juda katta va'dalar bergan edi. Va bu va'dalar bajarilishi kerak edi. Meni dunyoqarashim, ya'ni meni fikrim bu hozirgi prezidentga muxolif bo'lganlarmi? Ya'ni bu eski ichki dushmanlari bilan tashqi dushmanlari birdan hujum qilishyapti hozir. Ya'ni mana seni tanlagan xalq ko'rib qo'ysin seni asl basharangni deb, ya'ni bu xalqni ko'zida buni yomon qilib ko'rsatish maqsadida har xil hujumlarni qilishyapti. Bu vaqtinchalik. Ya'ni krizis, bu buhron tezda o'tib ketadi degan fikrdasiz. Uzog'i yangi yilgacha o'tib ketsa kerak deb o'ylayman. Mana shu 2019 o'tib ketadi. Ya'ni bu 18 da. 2018 2019 kirishiga o'sha o'tib ketadi deb o'ylayman. Ya'ni oxirgi kuchini ishlatishyapti, ya'ni bir Recep Tayyip Erdo'g'on o'zi ham aytdi-yu, faqat dedi, bular bir yopishadigan dollar qoldi dedi. Mamlakat ichida ichki urush qilib bizni o'rtamizga fitna soladigan solish niyati bor edi dedi, uni qila olmadi. Biz bir oxirgi yo'li bu dollar, ya'ni ekonomikamiz qoldi, o'shanga hujum qilishyapti dedi, ya'ni o'tkinchi narsa, o'tib ketadi. Turk xalqiga nima deysiz va masalan uchratganingizda, ular bilan gaplashganingizda qanday o'z hamdardligingizni bildiryapsiz? Nima degan bo'lardingiz? Yoki bunday narsa yana o'zbeklarni ham boshiga tushishi mumkin. Bunday buhronlar bo'lib turadi har bir xalqni boshida. Nima degan bo'lardingiz? Turk xalqi bizni o'zimiz qarindosh, aka-uka, ikkita o'lka bir-biriga qondosh o'lkalar hisoblanadi. Avvalgi ko'rsatuvda aytganimizdek, dinimiz bir, tilimiz bir, ya'ni kelajagimiz bir. Bu turk xalqiga ja unaqa katta ta'sir qilgani yo'q. Ya'ni bularni o'zlari, ya'ni bu hozirgi Recep Tayyip Erdo'g'on kimni dollari bo'lsa olib chiqib yerga almashtirsin degan bitta chaqiriqiga hammasi labba deb javob berishyapti. Men mana internetda o'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, bir dollari bo'lsa ham olib chiqib buzishyapti yoki bo'lmasam yoqib yuborishyapti. Ya'ni shu darajada bu mamlakatga, o'zini bir yurtboshsizga bir sadoqatli ekanligini isbotlashyapti. Ya'ni bu xalqni bu dollar bilan va boshqa narsa bilan yengish juda qiyin. Buni o'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, ya'ni bu xalqni yengish juda mushkul. Ya'ni bularning jasorati, bularda birlashishi, bu xalqda bir davlatiga bo'lgan, o'zining yurtiga bo'lgan muhabbati, muhabbatdan oldida bu dollar yoki boshqa narsa hech qanday rol o'ynamaydi. Ya'ni bu xalqni yengish juda qiyin. Siz bu yerda bir faol biznesmen, vatandosh bo'lish qatorida qalam mahalladoshi hamsiz. Qalam mahalladoshlari sizni bir muddatdan beri sog'inib qolishdi. Sababi lavhalaringiz uzilib qoldi. Nima, ya'ni o'sha lira qadrsizlangandan bo'ldimi yoki sizning nazaringizda qalam mahallasi qadrsizlandimi?